Assalomu alaykum, Yorqinbek o'z kanalining obunachilari. Bugungi ko'rsatadigan videom haykaltaroshlik haqida. Mana shu tayyor bo'lgan mahsulotlarimizni bugun Xudo xolasa bog'chaga qotirishga ketamiz. 8-aprel 25-yil. Jirafamiz. Mana bu laylaklarimiz. Mana bu yerda laylagimiz bor. Orqada bu yoqda bor mana. Like bosing, podpiska bo'ling. Kommentariya yozing. Kimga kerak bo'lsa, video tagida telefon raqamini qo'yib qo'yamiz. Zakaz berishlaringiz mumkin.